Janjal qilmayman, ja o'zinglarchi sizlar ham o'xshatasizlar. Janjal qilmasdan o'yinlarni o'ynab yutib ketaman. A opa, nima dedingiz? Yashil 1 2 3. 3 ta yashilni popollatsang debdi, man sovg'a tayyor seniki deb. Tamom. Yo, bitta bilan ikkita quyonni urish mashg'ulot opa. Bilib qo'ying, sovg'ani yaxshidan berasiz. Bermasangiz sizni qarg'ayman. Oxirgisi. Voy! Kim yutdi, men yutdim. Sovg'a shumi? Как раз men kerak edi, qarang ha. Uyimdagilar aytdi, yaxshi bitta сковородка olib kelgin dedi. Urishim kerakmi? Tamom, uraman. Let's do this. Bittada. Bittada ko'rdingizmi? Bu nima? Siz nima peshobingizni o'zingiz sotyapsizmi sovg'a qilib? Urmay desam atay qilasizlar. Sovg'a degan narsa bunda sovg'aga o'xshagan bo'lishi kerak. Belingga urayman, belingga urayman mana shuni. O'zingni quroling bilan o'zingni uraman. Mana shu sizga kimdir yomon urganmi? Endi uradi. Ana. Bo'ldi endi. Hojatxonaga ham borishingiz shart emas. Nima qilishim kerak? Yutishim uchun? E? Ya bu buzuq kamonni qo'yib qo'ygan ekansiz. Mana o'tamizda. Mana manadan uraman. Ana bittasida ikkitani urdim. Oching tog'o. Ana yutdim, yutdim. Qani sovg'a? Sovg'a qani? Ha, mana sovg'a. Bangirlarmi? Voy молодец. Bangirlar, mana tagiga qo'yib qochaman men. Enemy spotted. Let's do this. Tog'o! Ruslarda bitta gap bor. Никто не jimi jimi. Короче da yonimga kelmang. O'ldirib qo'yaman. Kelmang dedim. Kelma, kelma, kelma. Kelma. Kelma, kelma. Yutdim. Tamom, sovg'amni ber. Bu ham сковородка. Ey, ikkinchi marta сковородка berishyapsan menga. Insofing bormi seni? Insof, o, xola ham meni aldadi сковородка berib. Kerak emas menga, bitta сковородка yetadi. Insof gapirganda oxirigacha eshitib turish kerak. Sen qayerdan tarbiya olgansan? Kimdan tarbiya olgansan, ha? Ha? Kimdan olgansan sen? Kasofat tuzasan mana sen. Ma, сковородка ni ham o'zing bilan olib ket. Tara, o'chir ovozini, muzikangni вообще. O'zlaringga o'xshagan bir huni-huni muzikalar qo'yib olishasan-da. Yangi joydamiz, mana qanaqadir parkka keldik. Wonderwheel. Yana nimadirlar mana drone qilib. Давай, mashinadan boshlaymiz. Mo'ljalisman-ku men. Короче, hamma o'yinini o'ynab chiqishga harakat qilamiz. Albatta, problema qilmagan holatda. Hay, kasofat. Seni suvga cho'ktiraman. Bo'ptimi? Ya, uni indir. Cho'ktiraman dedimmi? Cho'ktirdimmi? Nima qilib bo'lsa ham bo'kib o'lashi sinib ketdi. Ketdi. Battar bo'l. Ye, mendan xafa. Masxaraboz mendan xafa. Ha, urushasanmi? Urushasanmi? Ye, men bilan urush. Maki. Sen u yerda cho'kmading, mana cho'kasan endi. O'zicha menga urushaman-ku. Men haqqoniy o'ynadim. Ha, sevishganlarmi? He, sevishganlar. Sen menga qarag'in uka. Sen menga qarag'in. Ey, bu seni sevgiling, bu seni tashlab ketadi tag'in, keyin sen boksyor bo'lib ketasan-da, chempion bo'lib ketasan tag'in. Bo'ptimi tag'in? Xo'p de. Mayli, sizlarga tegim, sevishganlarga tegmayman. Qo'lim uchun ham tekkizmayman bunday qilib. Opa, yaxshimisiz? Tog'o! Hey, tog'o! Mazayu ha, qanday bu balans, qanday ushlab turibsiz? Qanday ushlab turibsiz? Kelib turib men agar jinda teginib qo'ysam mana sizga. Men sal tegdim xolos. Men sal tegdim xolos. Qo'lim tegib ketdi. Men ko'rayotgandim. Menga bunday qilyapti. Hammasi men bilan urushmoqchimi nima? Bitta shapaloqqa yaramaydigan odam ekansan uka. Aşağıda yaşa. GTA, GTA, San Andreas, legenda, Mission Pass, Respect Plus. Qanaqa missiya bilmayman, lekin yomon yoruvardingiz dedi. Garajga olib kirib qo'yaymi? O'zimcha velikni asrash kerak, ye velik. Hani veliklardan emas mana u. Jicha sovuqda ko'cha, ko'cha jinday sovuqda mana bunday qo'yamiz mana uni. Keyin kelinadi. Telefonga javob ber deydi. Telefonim bor ekan. Hello? Hey, thought I'd explain some shit. Sweet. Hey, what's up? Since you've been away, Ko'p qo'ydim. Ve men hozir keraksiz narsalar qilmanglar, men o'g'irlaman uni. Hech kim qaramayapti. Pulni qanaqa topasiz desanglar, hozir ko'rsataman. Ey. Sirtlantirib bunaqa sharmanda qilma. Melisa, inspektor, assalom. Tinchmisiz? Bunday qilib kelamiz, a. Tidit! Ana. Tidit dedim. Dedim men. Ye. Kutib turing, брат, hozir. Ha, pul mana. Mana Thanks pul. for the money. Rahmat pul uchun. Rahmat, rahmat. Pul topishdi zo'r. Voy, ko'zingga qarab yuray. Nesim, moshinani qandan olganimni bilasanmi? Tush moshinadan. Tush, давай. Ma tush. Ma tushgin sen. Sakrab beraymi? Tryuk qilib beraymi? You steal your life. Ha, o'yla. Ha, tryukingga qoch endi, moshina seniki emas. Portlaydi hozir, qoch. Aytdim, ha, portlaydi deb. Mana u ham portlaydi hozir. Qoch. Oy! Anavisi ham portlaydi hozir, qoch. Oy! Ay, meni nima uryapsan? Do'st, jigarlarim, meni olib ketinglar. Meni olib ketinglar mashitlardan. Ketdik. Hayda. Hayda, horami. Ye. Qoch, mashinasiga o'zi tushib berdi mashinasi. Jigarim, yana bitta sherigim ham bu. Jigar, qanday? Sizni aylantirib kelaman, ha? Oo, drift. Ay! Поворот ni yoqishni bilmaysanmi, ey? Qiz bola ekanda, shuning uchun ham cho'k mashinani ustidan kasofat. Tush, tushdingmi? Uzr, singlim, uzr, ha. O'zi поворот ni yoqmadingiz. O'zi поворот ni yoqmadi. Burilayotganda o'ng tarafni yoqish kerak. Qadu hay. Ish bitish kerak. Mana bu chiroyli, go'zalni qaranglar mana uni. Voy. Voy. He he, hech kim qaramay. Opo! Opo, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Voy vo, voy vo, ketishlaringizdan qaranglar, voy vo. Qayerga ketyapsiz? Ha, mayli. Eslab hozirgi mashina qanmadi? Qayerga ketdi endi, nima deb? Hozir mashina turuvdik-ku, men shuni hozir shagon shugon qilaman dedim. Ana shuning uchun qizlarga chalg'imash kerak. Qizlarga chalg'igan o'zini nimasini yo'qotadi. Ashunisini. Bayram yomon nima? Bayram qattiq davom etyapti sizlarda. Qiz yonida hayajonlanyapman. Hayajonlanma! Hamma joyda buzyapsan. Oy, hayajon, o'zingni bos. O'z anavi qiz ham o'yinga tushdi boshladi. Ay, singlim, bir qilpillagan qiz ekansizda o'zi. Bo'ldi, qilpillamang. Seni qo'ng'ir bilan urishtiraman uka. Eshitdingmi? Qo'ng'irni olib kelaman senga. Tamom. Hozir kelaman men. Bizda maymun laqabi bilan tanilgan bitta odam bor. Maymun sifat odam. Shu sen bilan urushtirmoqchiman. Konor, tayyorsan? Sen rosa mendan jang so'rading. Endi jangni yomoni bo'ladi. Maymunga qarshi Konor. Давай, давай, Konor, men senga ishonaman. Уже boshladi, уже maymun уже boshladi. Ye, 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 ye. Qoch. Xalaqit yo'qol. Tur, yo'qol. Bu jang qattiq bo'lyapti. Bayram davom etadi. Давай. Voy, молодец, voy, молодец. Voy, молодец. Хорошо, o'ta. Konor soch. Maymun chotiga deb. Maymun hech nima qilolmayapti bu Konorda. Konor haqiqatda yirtib yuboradigan bo'ladi o'zi. Ye, ye, yeding. Sinem o'ynayvermang, asabga tegib sizdan mana jang bo'lyapti, siz mana likil-likil qilyapsiz. Ha? Nima chiroyli qiz ekansiz lekin. I, maymunni dumalatib yubordi mana. Tugat, birpas tugatdingmi? I, manimga jang e'lon qildi. Manimga jang. I. Oy, yeding Konor, yeding, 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 o'lay yeding. Qo'ling og'rimayaptimi bu anaqa sovut povutlarimni urib? Ha? Давай, sol. Давай, sol. Voy, молодец, yomon chap berdi, шпагат bilan chap. Seni mayada raqs tushyapti bularni jangini ko'rib. Voy, молодец, Konor. Voy, молодец. Maymunni tahlab, voy, bekor yeding shuni. Bekor yeding shuni, uka. Bekor yeding. Ye. Konorni yeydi bu hozir bu. Опа, молодцы, молодцы. Senim asabga tegmang, nariyoqda turing dedim sizga. Mana qisib o'tiring. Burchakka tiqib olib ur. E, yomon tepdi. Uy, Konor ya, voy. Konor endi seni matayman deb. Matayman deb tursa, Konor qon chiqib ketdi Konor. Konor yutqizdi-yu. Voy! Konor yutqizdi-yu. Ha, 1 2 3. 1 2 3 ga, 1 2 3 ga. 1 ya. Konor tugan. Qayerga ketyapsan? Qayerga ketyapsan? Sen Konorni urding a hozir, ha? Menga qara, ko'zingni och. Ey. Ya, jang boshlandi. Konor, men bir o'zim qoldim, tur uka. Na, ket davay. Ket.